Assalomu alaykum, hurmatli YouTube'dagi obunachilar. Xudo xolasa, Spark avtomobilimiz 2020 yil, 57 ming пробег yurib turibdi. 57 ming пробег, e'tibor berasizlar. Краска lari top toza. 4 yumshoq balon, metan, чехол, полик, hamma narsa o'rnatilgan. Metan o'zi ham поколение o'rnatilgan. Yana поколения lari turibdi. Mashina bahosi срочный sotiladi, 92 million so'm. 57 ming kilometr yurib turibdi, do'stlar. Hamma joyi top toza turibdi. Kelib bemalol ko'rib olaversangizlar bo'ladi mashinamizni. Garantiyali mashinalar egalardan kelib turibdi. Yana men buni o'zim sotib olganim yo'q. To'g'ri, sotib beray keldi, balkim egalaridan donishsa, to'g'ri, nomerlari bilan chiqarib turibman. Balkim qo'ng'ish havolaridan chiqarib bir deyarimi, qiziqib ko'raveringlar, hech farqi yo'q. Bizlara nima deydi, bir savob. 92 million so'm bo'lsa beriladi mashina. Mashinada 1 gram утечка, 1 gram nuqsoni yo'q. Olib faqat hazratib haydaysiz, xudo xohlasa, генеральный ham beradi. Endi navbatdagi ikkinchi Nexia 2 avtomobilimiz 2009 yil, ikkinchi pozitsiya, Pollux variant ekan. Donus 1.6, 300 ming kilometr yurgan, metallari bor, bir dona крыло nda краска si bor. Mashina hamma yeri 100% канточка da. Umuman kamchiligi yo'q. Egasini aytishi bo'yicha borlar radon qo'yilgan. Olib hazzatib haydayman desangizlar, eng asosiysi suyak sog' mashinada. Ertangi kun sotganda ham shu men tekshiradigan yerlarni tekshirib oladi kim bo'lsam. Bahosini e'tibor berasizlar, 33 million 500 ming so'm. Ustida xayr puli qaytib beriladi. Mana motorlarni turishini qislab, чётко hamma yeri. Bir yerida ham kamchilik yo'q, men o'zim ko'rib oldim. Bemalol kelib olaversangiz bo'ladi. 33 million 500 ming so'm, zo'r mashina. Ertangi kuni sotganda qistammi 35-36ga bozorda satsa bo'ladi. Kelib ko'rib, ana mazi pul qo'ygandan bu mashinani olib eshigingizda bostirib qo'yinglar. Endi Nexia 1 so'rab berganlar diqqatina, 2007 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomobilimiz keldi. Bu mashinani bir dona aybi bor, boshqa aybi yo'q. Ina. Крыло tulagan. Xohlasangizlar, 400 ming so'mga bo'yab beradi ekan usta. Boshqa bir yeridan 1 gram kamchilik yo'q. Paket balonlardan qo'yilib turibdi. Salonda чехол, nilon hamma joyi top toza. Yurgan пробег ham 170 ming yurib turibdi hali, toza. Motorlari 1.5, усилитель lari o'zi, hamma yeri канточка. Любой joyi канточка. Hali kapotlar ham yechilmagan, o'zini germetikinda turibdi. Hamma joyi ustalar tushunadi. 4 eshigi germetikinda turibdi. Любой usta tushunadi. Aytaveringlar, ko'rib ber desangizlar, hamma yeri канточка, eldi orqasi eshiklari germetik ekan desangiz, hamma tushunadi bu narsaga. Ina. 159 ming kilometr yurib turibdi. Bu yerga 170 ming deb xato yozibdilar. 159 ming kilometr. Salon holatlari в общем top toza. Olib hazatib haydayman desangizlar, Nexia 1ni yomoni keldi. Ina. 35 million so'mga berilamadi bu? Havo. 35 aksiya. 35 million so'mga beriladi. Bugun keldi. 34 ta. Yo'q, 34. o'zi 33 ga berdilar. Bo'ldi desa 35, 32 ga qilib bilmaysanmi ekan? Yo'q, 36 ga qo'yib qo'yaylik. Bir so'm. Bo'ldi, 35 million so'm, yana garantiyali Nexia 1 so'rab yurganlari shu videoni tashlasangizlar bo'ladi. Kam yurgan, hamma joyi канточка, 100% garantiyali, шумка, hamma yer. Xullas kalom, ishonchli mashin. Olib hazatib haydab, ertangi bir sotib bilasizlar. Men shunga ko'zim yetadi. Yana 1 gram краска si yo'q, 1 gram, hamma yeri усилитель ida turgan 2010 yil Nexia 2 1.6 Donus. Простой variant. Gidrolikasi bormi, ochib ber? Gidrolikasi bor. 1.6. Sat turibdi. Ishollari канточка, 100% канточка. Любой ustangiz ko'rsin. Ina. Bam o'zi. Hamma vaji o'zi, крыло, prel hamma vaji o'zi. Faqatgina коленный zangi ishlangan, любой ustangizga ko'rsatasizda. Yana arka tomonlari ham. Ochib beraymi? Endi sal qorong'i demasangizlar, bellar ham top toza yana. Qo'yaver, orqasini ham bekla. O'chir, isidim yomon chiqdi mashinalarni qarab. Zal yo'q. Xullas kalom, ikki mashinalar garantiyali ikkisi ham. Buni puli necha so'm edi? 47 millionmadi? Bu 48 ga turibdi, 47 ga qo'yib beraymi? 47 million so'ma shu Nexia'ni ham beramiz, 2010, lekin 1 gram hech yerda краска yo'q, olib hazatib haydaysizlar. Garantiyali vaj. Ko'ringlar. Bom garantiyali, bom anavam. Ertang bir kun xushnud shu mashinalaringni sotyapmiz senikini. O'zing bergan mashina degan vaqtingizda o'shada qo'yaman, bir reklamada uchib ketadigan mashinalar shular. Asa ketdi, xudo xolasa. Gentramizni ham aytdik. Gentramiz mana birov pul berib qo'yadi, shuning uchun to'g'risi boylanib o'tirib. Lasetti bu Gentra bo'lgan. Mana menimcha videolarni ko'rgansizlar. Dim haqiqiy vaj 56 million so'm bo'lsa berib beramiz. Срочный lekin. Izini shappatam urib beraylik. Qaysini? Mashina sochini aralashtirma, 20 ber deb turibdi naqd pul. Qaysini? 220 mi? 55, ava. Pul tayyormi? Naqd dedi, shitir. Tayyormi? Ava. Uring davay. Keling, uring shappat. Uring av. Hozir shu gap bo'ldimi axir bu yerda? 20 bersang oldim deding. Bo'ldi. Bo'ldi, yo'q, tamom. Zalal yo'q, o'ylanishtirib natavanglar. Yaxshi.